Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan birgalikda Sluza gaming kanali do'stlar. Yangi videomizga xush kelibsiz do'stlar. Bugun sizlar bilan birgalikda biz mana shu yerdan bir azmunchagina tomorqa qurib qolamiz do'stlar. Video zerikarli bo'lmasligi uchun videoni salgina tezlashtiramiz.
دوستان من که از ما زدی کوچکی نه تومر خانم سکم تیور بوده دوستان اگر سعی ویدیو امضا کنید دوستان لایک و پادپیسک باز نیستن چکار میکنید دوستان چون میخندم چون بتا لایک و پادپیسک که ارزیده دیگه امتحان خیر دوستان.